qo'shib beriladi. Mut, pul olinmaydi. Lekin ichidan qarang. Inobat oling. Bu qoling'idan, ya'ni klientlar qoling'idan tushadi-ku. Biza Eminig'aldan qo'shib beramiz. 1, 2, 3 ishdan ağa aşağıya boradi ana. Tushundim. 15-20 qilib oyni. Göstering bemalol. İşöden aşağıya. O'rtacha variantdagilar yana 70 ming so'mlik degan g'ollarni podarka qo'shib beramiz. Biza palas qo'shib beradiganimiz yo'q ağa. 70 ming so'mlik gilamni qo'shib beramiz. 4 6lik yerni pulni to'laydi. 3 6lik, 3 5 yarimlik, 3 7lik yerlarni besplat deb beramiz ağa. Yana bir g'ol qo'shib berasiz. G'olni qo'shib, mana ishödagilar g'ollar. Yangilar, aytilgan. Obunachilar kvadrati 160 ming so'mdan ipak gilam. Assalomu alaykum Said obunachilari, hurmatli yurtdoshlar, yaxshimisizlar? Harmonmi, kayfiyatlar zo'rmi? Aziz yurtdoshlar, bugungi video rolikimizda navbatdagi chegirma aksiya bo'lib turgan gilam do'konlaridan yana birsini sizlarga bugun ko'rsatib o'tamiz. Xudo xolasa Urganch Ray Center buyum bozorindagi 11-do'koniga yetib keldik. 11-do'konda gilamlari ajoyib chegirmalar, aksiyalar bo'lib turibdi ekan. Videoni o'tirmang, to'liq oxiridan ko'ringlar. Sizlar uchun zo'r yangiliklarimiz bor, hurmatli yurtdoshlar. Ajoyib yangiliklar bo'ladi. Video rolikimizni boshlashimizdan oldin videomizni maksimalniy darajada danslarga yuvarib, bir like bosib, kommentariy yozish yoddan chiqmasin. Do'kon manzilini, lokatsiyasini qisqacha tushuntirib beraman. Ray Center buyum bozorining Gunbotar darvozasi tarafida bo'ladi. Aziz obunachilar, Gunbotar darvozasi, Ray Center buyum bozorini shundan chiqqanlaringiz bilan o'ng tarafdan yurib kelsangizda 11-do'kon bo'ladi. Yo'lning oryan tarafida aka-ukalar 2 kafesi joylashgan. Bu yon tarafimizda Oydin elektrika do'koni, Salaroqda esa Uzgazoil zapravka, undan tashqari Zapchas bozor joylashgan bo'ladi. Shu tarafga qarab ketsangiz, avvalgi mashin bozor tarafga qarab ketasiz obunachilar. Asosiy orientir Urganch Ray Center buyum bozorini Gunbotar darvozasi tarafida bo'ladi aziz obunachilar. Telefon nomerlarini videoda yozib qoldiraman. Telefon urib kelishlaringiz mumkin. Adashtirmanglar, 11-do'kon